Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat xulosmatlari Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda bemor kishiga taom yeyishga va ichimlik ichishga majburlash borasida edi va unda ko'proq bemorni majburlamaslik haqida so'z yuritgan edik. Bugungi mavzuyimiz esa bemor istagan narsasini unga ta'minlash, taqdim qilish borasida Ibn Abbos aytib beradilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir bemorni yoniga kirib, undan so'radilar nima istashligini. U kishi javob berdilarki, bug'doy nonni dedilar. Hadisning boshqa lafziga ko'ra ushbu kishi oddiy non so'radilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kimdaki bug'doy noni bo'lsa, o'shani olib keltirsin va o'zining birodarini mehmon qilsin, bemorga ulashsin dedilar. Iziga shunday qo'shimcha qildilar. Agar birortalaringiz bemor bo'lib qolsalaringiz va ishtahangiz bor bo'lsa, o'sha ishtaha qilgan taomni iste'mol qilsin. Ya'ni nimani istasa, o'shani iste'mol qilsin dedilar. Ushbu hadisni Ibn Majja keltiradilar. Mana ko'rmoqdamizki, ba'zida bemorlarni xohishiga qarab ish tutishimiz kerak. Xohish deganda juda tananing bir narsani istashligi. O'shani bir belgi beradiki, tanaga o'sha narsa juda zarur bo'ladi. Mana bilamiz, homiladorlik vaqtida bosh qorong'i bo'ladi ba'zilar, ayollar. Mana shunda o'sha narsadan birozgina ta'mini totgandan so'ng o'sha qonadi va barcha o'sha noxushliklari ketadi. Mana shu holatda ham bemor kishiga tanasiga bir narsani juda xohlab turgan vaqtda uni ta'minlab berish ma'qul ekan va kerak ekan, kerak bo'lsa. Muallif davom etadilar. Agar bemor kishi bir narsani istasa, garchi u taom u uchun biroz zararli bo'lsa, biroq nima bo'lganda ham u uchun u foyda keltiradi. Agar uning zarari bo'lsa-da ko'proq foyda keltiradi deyilmoqda. Agar taqqoslaydigan bo'lsak, bir inson bir narsani yegisi kelmayapti, lekin unga shu foydali deb beriladi va unga bo'ladigan zararidan ko'ra o'sha istagan narsasi ozgina zararli bo'lsa-da unga berilishi foydaliroqdir deyilmoqda. Agar bir kishi unga bir foydali narsani istasa, unda yana ham yaxshidir. Ya'ni agar inson bir narsani tusamoqda, o'sha tusayotgan narsasi u uchun juda foydali, bunda juda ham yaxshi, albatta berish kerak. Lekin ba'zi holatlar bo'ladiki, bemorga bermoqchi bo'lgan narsamiz unga yoqmaydi, ammo u foydali deb hisoblanadi, unda majburlab berish zarar ham keltirishi mumkin. Yo bo'lmasam bir narsani xohlamoqda, uning biroz zarari bor, lekin bersa u uchun foydali deyilmoqda. Endi bu tushunchalar biroz nisbiy deb aytishim mumkin. Qaysi ma'noda? Oz miqdorda bo'lsa-da zararli bo'lgan narsani istab turgan bemorga berish ma'qul hisoblanadi deyman. Ba'zida esa bir narsani bermoqchimiz, u narsani bemor istamayapti, lekin u uchun foydali. Agar uni o'limidan qutqaradigan narsa, haqiqatdan shifo bo'ladigan narsa bo'lsa, bemorni ko'ndirib, unga bir shirinliklar qo'shib bo'lsa ham bergan ma'qul. Lekin bir o'sha mahsulotni o'zi xohlamayotgan bo'lsa, unda ba'zida o'sha foydali narsa bo'lsa ham
unga demek foyda keltirishi amr mahol bo'ladi. Demek bemorning o'zining xohishi, istagi, o'sha ixlosi ham juda ahamiyatlidir. Birozgina zarar bo'lsa-da, lekin o'shani xohlab turgan narsa bo'lsa, bemorni holatini yaxshilashi mumkin. Buqrot aytadi, dedi muallif, afzallikni shunday taomga berish kerakki, u ham bemor uchun yoqimli bo'lsin. Garchand uning foydasi juda kam bo'lsa, yoki umuman foydasi bo'lmasa, o'sha taom yoki suyuqlikni berish afzaldir deydi. Ya'ni oziqaviyligi yuqori bo'lishi shart emas, balki u uchun yoqimli bir taom bo'lish kerak yoki suyuqlik bo'lish kerak deydi. Mana hattoki Buqrot ham bu narsani tasdiqlagan ekan. O'shaning uchun ba'zi bemorlar parhez tutayotgan bo'lsa-da so'rashadi, mana shu narsani iste'mol qilsam bo'ladimi deganda, agar u zararli narsa bo'lsa, umumiy aytamiz, iste'mol qilmagan ma'qul. Lekin bemor juda tusayotgan bo'lsa, ruxsat beramiz oz miqdorda iste'mol qilishga, o'sha ko'ngli tusab turgani uchun. Demak, bu ham ahamiyatli ekan. Keyingi mavzu ostidagi mavzu bemorlikni, dardni kuchaytirib yuborishi mumkin bo'lgan narsadan tiyilish borasida. Mana demak, yuqorida aytgandik, ba'zi narsa zararli bo'lsa-da, unga bergan ma'qul dedik, lekin mana yana istisnolar bor. Mana shularga o'tmoqdamiz. Ja'far ibn Muhammad otalardan eshitgan ushbu hikoyani aytadilar. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bir qop xurmo berdilar. Shunda Ali radhiyallohu anhu ning isitmasi bor edi, o'sha vaqtda bemor edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu ga xurmo berdilar. Bitta beraverdilar. Ali radhiyallohu anhu shunday qilib 7 ta xurmoni yedilar. Arab xurmosidan yedilar. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, bu sen uchun yetarli dedilar. Ya'ni mana shu o'zi kifoya qiladi dedilar. U zot, Alloh rozi bo'lsin ulardan, sallallohu alayhi vasallam buni shuning uchun qildilarki, ushbu xurmolarda shunday demak unsurlar, moddalar borki, u isitma qiluvchi bemorlar uchun zarar keltiradi. Bu xurmolardan ba'zida bemorning boshi og'riydi, chanqog'i oshadi. Biroq shunday bo'lishiga qaramasdan, agar bemor juda mana shu xurmolardan bir nechta iste'mol qilgisi kelsa, unda zarar yo'qdir dedi. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham mana shu narsani amaliy jihatdan ko'rsatganlar, Ali radhiyallohu anhu ga demak me'yorda berganlar. Uning zarari bo'lsa-da, oz bo'lsa berganlar, lekin ko'p iste'mol qilishning zarari borligini o'qitirganlar.